Akalar, endi gilamlarda davri o'tdi. Mana gilamni o'rniga mana bunday корейский gilamlar kirib keldi. Qalinliklarini qaranglar, 1 santimetrlik bo'lar ekan. 1 kvadrati atigi 55 ming so'mdan olsalang bo'ladi. Корейский O'zbekistonda sotilyapti, ya'ni Xitoyda ishlab chiqarilgan. Bundan tashqari самоклей обой larimiz bor. Mana bunday gullilari 70 ming so'mdan yuqorilashib ketar ekan. Mana bundaylari bor. Bu qanday deganlar uchun мраморный deyiladimi bu, nima deyiladi? Gulli variantdagilari 140 ming so'mdan boshlanar ekan. Eng yaxshilaridan bo'ladi. Har xillari bor. Tanlab tanlab olaverasizlar. Любой devorga yopishaveradi. Mana o'zini maxsus самоклей bo'ladi. Bemalol shilib olib yopishtiraverasizlar. Usti ham shart emas. Bunisi yangilik bo'ladi. 170 mingdan ketdi. 170 mingdan qaranglar, juda ham zo'r, materiallari ham мягкий, ofislarga ham bemalol qo'yib Bu ham qo'yaverasizlar. 120 mingdan ketdi. Xo'p, tanlab olish imkoniyatiga egasizlar. Bundan tashqari mana bunday PVXlarimiz bor. Narxlari 140 mingdan 400 ming so'mgacha bo'ladi. 400 minglik variantdagilarini ko'rib qo'yasizlar. Har xillaridan bor. Kimgadir qiziqsa, ekran pastda nomerlari bo'ladi, bog'lanasizlar. Mana bunday oynalarimiz bor. Самоклеечный oynalarimiz bor. 55 ming so'mdan olsalang bo'ladi. Ekran pastda nomerlar turibdi, bog'lanaverasizlar. Aldiysan, Sardor.